Hovlingizda qanday isitish qozonlaridan foydalanasiz? Ularni zamonaviy energiya tejovchi qozonlarga almashtirish orqali qancha tabiiy gaz tejashingiz mumkinligini bilasizmi? Zamonaviy energiya tejovchi qozonlarni o'rnatish orqali tabiiy gaz sarfini qariyb 20%ga tejash mumkin. O'zbekistonda isitish sarfi o'rtacha 320-390 kub metrni tashkil qiladi. Taqqoslash uchun iqlimi sovuqroq bo'lgan Gollandiyada bu ko'rsatkich 95 kub metrni, Yevropada o'rtacha 150 kub metr va dunyoda esa o'rtacha 220 kub metr soatga teng. Bilib oling, hovli binolar energiya samaradorligining asosiy mezonlari. Tabiiy yoritish, shamollatish, isitish va sovutish, shuningdek binolarning issiqlik izolyatsiyasi. Uy va inshootlarni qurish hamda rekonstruksiya qilishda energiya tejaydigan texnologiyalardan foydalanish yiliga 946 ming tonna neft ekvivalentiga teng bo'lgan 1.1 milliard kub metr tabiiy gazni tejash imkonini beradi. Demak, binolarning energiya samaradorligini oshirish mamlakatning kam uglerodli rivojlanish maqsadlariga erishishda muhim hissa bo'lib qo'shiladi.